Assalomu alaykum, bu aziz, bu matematikadan navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizda biz teskari proporsional ikki doir bo'lgan masalani ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Demak, masalamizdan sharti quyidagicha. Yo'lovchining tezligi, demak, yo'lovchining tezligi 4,5 km/soatga teng. Kilometr soat degani bir soatda 4,5 kilometr shuncha kilometr bosib o'tadi degan. Demak, ma'lum bir masofa bor ekan bizda. Demak, masofamizni biz A va B kesma deb belgilashimiz mumkin. Demak, yo'lovchi agar bu yerda turgan bo'lsa, u ma'lum bir tezlik bilan harakat qotgan bo'ladi. Demak, uni tezligi 4,5 ga teng va mana mana shu A dan B gacha bo'lgan masofani agar 4,5 kilometr soat tezlik bilan yuradigan bo'lsa, 3,2 soatda bosib o'tadi. Demak, yana qaytaraman, A va B bo'lgan kesmani mana shu tezlik bilan bosib o'tish uchun yo'lovchiga 3,2 soat talab etilar ekan. Endi agar yo'lovchi biroz shoshotgan bo'lsa va demak, agar mana mana shu B punktda biror muhim odamni uchratmoqchi bo'lsa va unga unda bor yo'g'i 2,4 soat qolgan bo'lsa, ya'ni 2,4 soatdan keyin muhim odam bilan uchrashish kerak bo'lsa, unda qaysi tezlik bilan harakat qilish kerak? Tabiiyki, 4,5 km/soatdan tezroq harakat qilish kerak, to'g'rimi? Yanada tezroq, kattaroq bo'lgan tezlikda harakat qilish kerak. Demak, o'sha 2,4 soatda bosib o'tish uchun kerak bo'lgan tezlikni biz topishimiz kerak. Demak, ushbu masalamizda biz o'sha tezlikni hozir topamiz. Demak, 2,4 soatni bosib o'tish uchun tezlik qanday bo'lishi kerak va qanday bo'lishi kerak? Demak, biz bilamiz, tezlikni topish uchun tezlik qanday topiladi? Tezlik bu masofani vaqtga nisbati, to'g'rimi? Agar ma'lum bir masofani biz vaqtga bo'ladigan bo'lsak, bizda tezlik hosil bo'ladi, to'g'rimi? Demak, biz vaqtni bilamizmi? Vaqtni bilamiz, to'g'rimi? Bizga 2,4 soat kerak, chunki mana mana shu tezlik 2,4 soatga tatbiq etilishi kerak. To'g'rimi? Demak, vaqtimizni yozamiz. 2,4 soatda bosib o'tish kerak. Masofachi, masofani biz bilmaymiz. Lekin masofani ham topishimiz mumkin. Masofa qanday topiladi? Demak, masofani topish uchun biz tezlikni vaqtga ko'paytiramiz. Demak, buning uchun mana A dan B gacha bo'lgan masofani topishimiz kerak. Demak, yo'lovchi agar 4,5 km/soat tezlik bilan harakat qilsa, u 3,2 soat yurishi kerak mana shu A dan B gacha bo'lgan masofani bosib o'tishi uchun. Demak, vaqt ma'lum bizda. Vaqt 4,5 km/soatga teng va vaqt 3,2 ga teng. Ko'paytirilgan 3,2 soat. Demak, 4,5 ni 3,2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 4,5 ni 3,2 ga ko'paytirsak, necha hosil bo'ladi? Hozir hisoblaymiz, necha hosil bo'lishini. 4,5 ni ko'paytirsak 3,2 ga, demak, bu yerda 0 bo'ladi, bu yerda 9. Pas ochirsak ham bo'ladi. Demak, bu yerda 5, bu yerda 13, hammasi bo'lib 0. 4,1. Demak, 2 ta virguldan keyin 2 ta son bo'lgani uchun virgulam 2 ta sonni qoldiradi, bitta 2 ta. Demak, 14,40 bo'ladi. Hammasi bo'lib 14,40 km, lekin 10lik asrni oxirida 0 bo'lgani uchun 0 ni tashlab yuborsak ham bo'ladi. Oxirida bo'lgani uchun eslab qolishimiz kerak. Demak, umumiy masofa 14,4 km ga teng. Demak, mana bu A va B kesma A va B kesma 14,4 kilometrga teng. Ana endi biz boyagi masalan boyagi shartimizga qaytamiz va endi tezlikni topamiz. Demak, biz tezlikni topishimiz kerak, yangi tezlikni, to'g'rimi? Chunki vaqtimiz 3,2 soat emas, endi vaqtimiz 2,4 soatga teng. Lekin masofamiz o'zgarmaydi, to'g'rimi? A B masofa qancha bo'lgan bo'lsa, shunchaligicha qoladi. Mana masalan, 100 metrlik sprintda agar yugurmoqchi bo'lsak, ba'zi birlar tezroq yuguradi, ba'zi birlar sekinroq yuguradi, lekin hammasi baribir 100 metrni yuguradi, to'g'rimi? Kimni tezligi kattaroq bo'ladigan bo'lsa, o'sha qisqa vaqt ichida yuguradi. Kimni tezligi kichik bo'ladigan bo'lsa, o'sha
ko'proq vaqt davomida 100 metr masofani bosib o'tadi. Lekin hammasi 100 metrni bosib o'tadi. Shuning uchun masofa o'zgarmaydi. O'zgaradigani faqat vaqt, o'zgaradigani vaqt va tezlik. Demak, tezlikni topishi 14.4 ni 2.4 ga bo'ladigan bo'lsak, natija 6 bo'ladi. 6 kilometr soat. Demak, mana bu biz chizgan kichkina odamchamiz 2.4 soat davomida 14.4 kilometr masofani bosib o'tishi uchun 6 kilometr soat tezlik bilan harakat qilish kerak. Agar shu tezlik bilan harakat qiladigan bo'lsa, ketadigan vaqt 2.4 soat ketish bo'ladi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Demak, darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyin darsda ko'rishamiz. Xayr.